aslında bir opamız ayollar orqali savol bergan ekan. Bu ham bir dolzarbroq mavzulardan ekan o'zi bugungi kundagi. Ya'ni qo'sh xotinlik 2 ta, 3 ta, ba'zi 4 tagacha ayol olgan birodarlarimiz bor. Alloh ularga o'zi dinini yo'lda sabot bersin, shunaqangi g'ayrat beribdi, yaxshi narsa. Lekin shikoyatlar nimadan bo'lyapti desa, o'rtadagi adolatni shariat adolat qil degan. Adolat qanaqa bo'ladi? Haligi bir tarafi og'ib qoladi degan hadislar bor, yana shunga o'xshagan narsalar bor. Adolat bo'lmayapti deb ba'zida adolat haqidagi tushunchalarini markazlashtira olmayapti ekan. O'zi opamiz bergan savoli, bir ayol safarda ekan, bir hafta bir joyga jo'natgan, qaytib kelgan ikkinchi ayol. Birinchi ayol bugun meni kundim deb yana erimni olib ketib qoldi, nima qilay deb so'rayapti-da. O'zi bu bir hafta nariyoqda yurgan bo'lsa, yana qanaqa qilib haligi kun sanashda adashib ketdimi desam, adolat degan narsani bugungi kunda shunaqa tushunib olishibdi. Bir kun senikida, bir kun menikida bo'ladi, mana shu adolat. U sen bor bo'lasanmi, yo'q bo'lasanmi, bir kun senikida, bir kun menikida deb hisoblayveraman. O'zi bu g'alat hisoblash ekan. O'zi bir hafta yo'q odamni qanaqa qilib hisobladi? Bir kun ko'chaga chiqarib yubordim, bor narigini o'chiritdi deb. Lekin shunaqa narsani adolat deb bugungi kunda juda ko'pchilikda oilasida ko'pincha er ham tushunmaydi adolat nimaligini, ayol ham tushunmaydi, shuni ustida ko'p g'alvalar bo'ladi. Shunga ozgina to'xtalib kelsak, ya'ni adolat degani nima degani? Haligi oyatdagi 4 ta ayolgacha uylanish ruxsat bergan yerda bizikilar haligi adolat degan joyini mahkam ushlab olganda, adolatni tushunsa tushunmasa nima qiladi desa, adolat qilish kerak deydi. Ha, bo'pti, yaxshi adolat qilish kerak ekan, nima muammo desang, sizlar bari adolat qila olmaysizlar deydi. Raz adolat qila olmadinglar, bo'l uylanmanglar, mana yechimni qaranglar. Xotincha yechimda rost, mana xotin xotincha fikrlab, xotincha yechgan yechim. Endi uylanish o'zi xotinning ishi emas, erkakning ishi. Adolat qilish ham xotinning ishi yo xotinning talabi emas, erning ishi. Shuning uchun bu chaqirig'imiz erlarga, ya'ni o'zini rost mana er bilib ayolni 2 ta, 3 ta qilgan bo'lsa, adolatni qilsin. Alloh taolo qiyomatda adolatli bo'lmasa juda yomon holatlarni bildirgan. Ya'ni payg'ambar alayhisolamning hadislari orqasida keladi. Kim ikkita ayoli bo'lsa-yu adolat qilmasa, bir tarafi og'ib, ya'ni oqib ketgan. Ya'ni bugungi tilmaysa urut bo'lib boradi xudoning yoniga. Va qilmagan adolatini ustida so'raladi. Har qanday narsani ustida adolat qilish kerak. Lekin bu yerdagi bitta urg'u beradigan joy, adolat degani o'zi nima? Adolat deganda nimani qasd qildi adolat? Adolat degani tenglik deganimi? Bugungi kunda demokratik davlatlar o'zini demokratik g'oyalarini ko'tarib kelib bizga yashashni o'rgatishni boshladi-da, adolat degani nima desa, adolat degani tenglik deb tushuntirdi. Ya'ni 1 kilogram olmaga 1 kilogram shaftoli teng. Ya'ni taroziga qo'ysangiz, ikkala palla bir xil turadi. Mana shu teng dedi. Bu olmayu, bu shaftoliyu desa, yo'q, teng deydi. Bularda hamma narsada shunaqa, hatto erman ayolga qaraganda ham shunaqa. Hatto ajrashib ketsa, mol-mulkni teng o'rtasidan bo'lib ikkalasiga berib qo'yadi. Adolat degani unaqa teng bo'lib qolsanglar adolat emas. Oyatda kelgani o'sha panguhuma qobalakum minan nisa masna va sulasa va ruba, ya'ni o'zingizlarga halol bo'lgan ayollardan 2 tadan, 3 tadan, 4 tadan uylaninglar. Fa in xiftum deb, ya'ni agar qo'rqadigan bo'lsanglar alla ta'dilu, ya'ni adolat qilishdan. Fa vahidatan deb, ya'ni bittaga cheklaninglar. Aw ma malakat aymanukum, yo'q bo'lmasam o'z qo'l ostingizdagi cho'rlar bilan kifoyalaninglar dedi. Yechimini aytdi. Endi adolat qila olmasa degan gapni qanaqa tushunish kerak? O'zi oyatni orqasida ham aytib qo'ygan o'sha haligi adolat deyotganda shunaqa bir qattiqqanliqqa men turib olib, hali adolat desa sal bir 2 santimetr qishayib kelsa adolat emas deydiganlarga o'sha oyatni o'zida javob bor o'sha. Niso surasining 3-chi oyatida hozir yuqorida aytgan oyatimizni davomi ham bor. Zalika adna alla ta'ulu. Mana shu bir haqiqat bo'ladiganga yaqinroq yo'l degan. Ya'ni yaqinroq degani bu yerda hali bitta narsani точно mana deb ko'rsatib qo'yadigan emas. Nimaga o'shnaqa? Nimaga adolat degan narsani biz banda qila olamizmi, qila olmaymizmi desa, o'zi adolat qil degan hukm bandaga tushgan. Alloh o'zi adolatli. Allohda adolatiga shubhamiz ham yo'q, umuman u haqida o'ylagani jur'atimiz ham yo'q. Alloh adolatli zot. Adolat qiyin deb turib, bandaga bizga o'xshagan ojiz bandalarga adolat qil deyapti. Erkak bo'lsang oilada adolat qil, boshliq bo'lsang qo'l ostingda, xalifa bo'lsang butun ummat ustida adolat qil.
Xullas, har bittasini adolatini o'zicha ko'rsatgan. Adolat xotinga ham kerak, xotin ham adolat qilishlik kerak. Endi mehr muhabbatda ikkita ayoli bor ekan, mehr muhabbat qilishda qanaqa qilib adolat qiladi desa, u mehr muhabbat adolat qilib o'rtasidan bo'lishadigan narsa emas-da u. O'zi Alloh Qur'onda aynan mana shu Niso surasida aytgan. Valan tastati'u an ta'dilu bayna an-nisa'i walau harastum deb. Agar keng ko'ngildan shularni o'rtasida bir xil qarayman desanglar ham deyapti. Alloh taolo aytayapti. Unaqa ayollarni o'rtasida qaramaysizlar. Nimasi bu? Hali adolat qilib bo'ladigan narsa emas-da bu. Bu narsada Alloh aytganday turib berishlik kifoya qiladi. Nimagisi oyatda buni o'sha oyati davomida sharhlab aytib qo'yibdi. Vala tamilu kullal mayli fatazaruha kal muallaqada. Butun haligi mehr muhabbatingizlar bilan yaxshi ko'rgan tarafga burilib turib, beriga xushlamagan tarafingizlarni tashab qo'ymanglar deyapti. Kal muallaqa degani xuddi bir muallaqa degani shariatda eri bedarak ketgan ayolni muallaqa deb qo'yadi. Eri bedarak kelsa nima qilishni bilmaydi. Erga tegay desa, eri bor, ertaga kelib qolishi mumkin. Erga tegmayman, kutaman desa, umuman o'lik tirigini daragi yo'q. Mana shu xotinni muallaqa deydi. Ya'ni mavzuimizga qaysak, mana shunga o'xshatib qoldirib qo'ymanglar. Erim bor desa, eri yo'q. Erim yo'q desa, nikohi bor o'rtada. Shunaqangi bechora bo'lib qolmasin naragisizlar yoqtirmagan ayolinglar deyapti. O'zi ayollar o'zini ayolligida erdi yonida Alloh taolo ko'rsatgan suratda tursin. Ya'ni itoatini qilsin, chiroyli muomalasini qilsin, yo jannating yo do'zaxing deyapti, shu muomalada qilsin. Ha, er nima qilsin desa, er Allohdan qo'rqsin-da adolat qilsin. Adolat degan so'zni o'ziga to'xtasak, adolat degan nima desa, zulmni teskarisini adolat deydi. Adolat qildi degan so'z zulm qilmadi degani. Adolat degani hamma narsada teng, hali bizda aytadi-ku, bunga bitta naska olsang, so'zsiz bunga ham bitta naska olgan. Hatto guli ham bir xil bo'lsin deydi, guli boshqacha bo'lsa qiyomatda javob berasan ekan. Mana shu gap to'qima gap, yolg'on gap, bunaqa bo'lmaydi. U guliga qaramaydi. Naski kimga ehtiyoji bo'lsa, o'shinga naski oladi. Naskini tez yirtib qo'yadiganiga ko'proq naska beradi. Hech qanaqa bu adolat buzilmaydi bu yerda. Material olib berish kerak bo'lsa, razmeriga qarab olib beradi. Haligi baquvvatroq ayolga kattaroq, ko'proq material olib beradi. 3 metr, 4 metr, haligi nozirog'iga 2 metr olib beradi. Ko'ylak bo'lsa bo'ldi-da, hali adolat desa, bunga ham 3 metr olasan, bunga ham 3 metr deb shunaqangi bir hamma yo'qda haligi eski o'ris o'rgatganday materialistik o'lchaydigan odamlar bor-da. Islomda unaqa materialistik o'lchamaydi. Zulm qilmadi degani uni haqqiga tajovuz qilmadi degani. Uy joy qilib bergan bo'lsa, mayli bir xonali dom bo'lsin, mayli ikki etajli shunaqangi qasr qilib solib bergan bo'lsin, ikkalasida ham ehtiyojini ado qildi, ya'ni boshpana bilan uni ta'minladi. Bo'ldi, bu narsadan javob bermaydi, nimasi boshpana bilan ta'minladi. Endi ikkinchi ayolning uyi boshqacharoq bo'lsa, bu adolat qamadiga kirmaydi bu. Ikkalasining ham uyi bor. Ikkalasiga ham uy olib berdi, yana puli oshib qoldi, nima qiladi? Xohlagan joyiga sarflab qiladi. Xohlagan joyini bittasi o'sha yoqtirgan ayoliga bir narsa olib berishi mumkin. Hammasiga teng bir xil olib beradi degan bu adolat tushunchasi emas. Shariat buni ustida talab qilgan o'sha uy joyi, ya'ni boshpanasi, yemog'i, ichmog'i va kiyim kechagi va himoyasi. Mana shu narsalari shariat talab qiladigan narsa. Shu talab qilganini qilgan odam adolat qildi. Ya'ni zulm qilmadi-da, shularni qilmay qo'ysa zulm. Shuni qilsa adolat. Endi o'shini qaysi suratda qiladi? Bunga 1 kg go'sht olib kelsa, bunga ham olib keladimi desa, endi bu bechora 1 kg to'ymaydigan bo'lishi mumkin. 2 kg olib kelsa adolatsiz bo'lib qolmaydi. Nariginikida 1 kg ham sasib ketishi mumkin yemasdan. Yo'qsa umuman bu vegetarian bo'lsa go'sht yemaydigan. Go'sht olib bermasdan o'rniga banan olib kelsa, bunga go'sht olib kelsa, bu adolatsizlik bo'lmaydi. Bu go'sht yegisi keldi, bu banan yegisi keldi. Olib beradi, bo'ldi. Adolat bo'ladi. Ikkalasi ham qorni to'ysa adolat. Nima yegan emas. O'zi yegandan yedirsa, ya'ni uni haqir sanamasa, uni atay bir haligi yemoq ichmoqni qisib qo'ymasa, boshqa qilmasa adolat qilgan bo'ladi. Shu adolat shunaqa tushuninglar. Ayollarning orasi tunashda adolat qiladi dedik. Endi undan tunagandan boshqa narsalari u ko'ngil ishi, uni ikkalasi o'zi hal qiladi. Qachon qiladi, qanday qiladi? Ikkalasining ko'ngliga bog'liq narsalar. Lekin bunikida bir kun, bunikida bir kun degani shunaqangi sizlar hali erga raspisani chizib bermaylarki,
erdi adolati degani bir kun o'sha tarafga borib shundan xabar olishligi. O'zi aslida to'g'risi qanday qiladi desa, ikkalasini ikkita o'q qutubga joylab qo'yib yugurib yurmaydi. To'g'risi hammasini o'sha bitta xonadonda, ya'ni yotoqxonasi boshqa-boshqa bo'lsa bo'ldi. Sharam billa o'tirishligi joiz, gaplashishligi joiz, birga choy ichishi joiz, hech qanaqa harom emas. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning ham yotoqxonalari boshqa-boshqa edi. Lekin qator bir chekadan edi hammasiniki. Sahobalarda ham hammasining xotinlari shunaqa bo'lgan. Ya'ni bittasiniki u Andijonda, bittasiniki Surxondaryoda bo'lgan emas xotinlari. Shuning uchun adolat deyilgan narsada to'rtta xotini bor odamni bir kun o'sha bitta xotinini uyiga borishligi, xabar olishligi, shu ayol bilan o'sha yerda qolib tunashligi, mana shu narsa javobgarligi buni ustidagi. Qolgan 3 kunida o'zi haqli bo'ladi. Mana shu narsani haligi ayollarimiz adolat deb una qilib bo'lib bermasin. Alloh bo'lib bergan adolatga cheklansin. Adolat desa hamma narsani teppa-teng deb arra bilan aralaganday qilib bo'lib berishligi shart emas. Adolat degani zulm qilmayotgan bo'lsa, haqqiga tajovuz qilmayotgan bo'lsa, Alloh uni bo'ynidagi farzlarini qilmay qo'yib, o'sha odam ya'ni ayolini qiyin ahvolga solib qo'ymagan bo'lsa, demak adolat qilayotgan odam hisoblanadi. Inshaalloh buni yana tafsilotlari bo'lsa, bu tugamaydigan mavzu o'zi. Buni yana ochsa yangi qirralari ochiladigan, ayniqsa ayollarimizga qo'yib bersak, buni qolgan ochilmagan qirralarini ham ochib tashlaydigan mavzu. Lekin adolat haqidagi umumiy islomda tushunchasi shunaqa. Bu yerda hali adolat desa, sizlar jayla hali tekkiz qirrasini shunaqangi olmaylarda. Zulm qilmayotgan bo'lsa adolat qilayotgan bo'ladi. Zulm adolatni teskarisi, adolat zulmni teskarisi.